Demek, eğer da sizin kursga to'lashga pulingiz yok bo'lsa ve hiç qayerda ishlamasangiz, unda siz hozir mana shu holatingizda bor kuchingizni yig'ib harakat qilib pul topib kursga o'qishingiz kerak. Nega? Çünkü bu kurs sizni ongingizni qaytadan dasturlaydi va sizni imkoniyatlarga ochadi. Hozirgi holatingiz bu sizning ongingizda noto'g'ri dasturlar borligini tasdiqlaydi. Va bu holatdan chiqish kerak, zudlik bilan o'zingizga yordam berishingiz kerak. Hozirgi holatingizdan o'zingizni sochingizdan tortib bo'lsa ham olib chiqishingiz kerak. Qaranglar azizlarim, agarda sizni pulingiz yo'q bo'lsa, bu degani sizda noto'g'ri dasturlar bor, ya'ni bloklar bor degani. Aynan shuning uchun sizni pulingiz yo'q. Chunki sizni ongingiz sizni katta pullardan himoya qilyapti. Demak, ongda qandaydir qo'rquvlar bor, qandaydir bloklar bor, shuning uchun siz pulga chiqa olmayapsiz. Bilasizlarmi, men o'z ustimdan ishlashni boshlagan vaqtimda, birinchi marotaba kurslarda o'qishni boshlagan vaqtimda meni ham pulim yo'q edi. Undan tashqari men ijaraga turar edim. Ijara haqqim juda baland edi. Undan tashqari meni kreditlarim bor edi. Buni hammasini to'lashim kerak edi. Lekin men shu darajada botqoqlikda bo'lganmanki, azizlarim, o'sha holatimda men g'olib bo'lishni istadim. Ya'ni bunday yashash boshqa mumkin emasligini tushunib, anglagan holda o'shanda esimda bor, bankdan o'qish uchun to'lashga kredit so'rab borgan edim. Bank men o'zi shunda ham kreditlarim ko'p bo'lganligi uchun kredit bergisi kelmagan edi menga. Bilasizlarmi, men o'shanda Allohga yolvorib, men kredit bir Alloh menga mana shu kreditga yo'l ochib bergin deb yolvorib bankka yalinib o'sha kreditni olganmanda o'qishga to'laganman. Va bugun meni hayotim butunlay o'zgarib ketgan. Bugun mana men chet ellarda yashayman. O'zimni ofisim, o'zimni uyim, o'zimni mashinam, hamma narsam bor. Bu degani menda o'xshadi-ku degani. Azizlarim, mana o'zingiz tushunib turganingizdek, agarda sizda imkoniyat yo'qmi, demak hozirroq ongni dasturlash kerak. Zudlik bilan. O'sha imkoniyatlar sizga kirib kelishi uchun. Men shunday qildim. Demak, sizlar ham shunday qilsangiz, sizni ham hayotingiz o'zgaradi. Men o'zimga bugungi kunda hamma narsani ruxsat bera olaman. Bu uchun pulim ham bor, imkoniyatlarim ham bor, hamma narsa bor. Sizlar ham xuddi shunday go'zal hayotga erisha olasizlar. Buning uchun kelib Izabella kursida ongingizni qayta dasturlang.